Navbatdagi to'q yatay qo'yxona, plastmassali, plastmassasiz, taxta polli har xil variantlardan bor. 1 milliondan boshlab tepaga qarab tushib ketaveradi. Har xil sizlar istagan hajmda, istagan variantda qilib beramiz. Nержавейкalik xashakxonalar eng arzoni 1 million 300 ming so'mdan bular chiqyapti. 1.40 1.5lar, 1 million so'mdan tovuq kataklar. Har xil variantlardan bor, katta, kichkina. Mana tovuqlardan ko'rishlari mumkin, xudo xolasa. Maza qilib yurishibdi mana, xudo xolasa. Qo'yxonalarda har xil variantlardan bor. Aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib xudo xolasa yasab beramiz. Nержавейкali variantlardan ham bor mana, xudo xolasa. Xo'p. Xo'p, mana bu 1.5 ga 1.5 yig'ishtirib taklanadigan polli qo'yxonamiz 1 million 800 ming so'm chiqyapti. Yig'ishtirilmaydigan 1 million 600 ming so'm chiqadi 1.5 ga 1.5. Xo'p, 3 xonali 2.25 ga 1.5 yig'ishtirib taklanadi, narxi 3 million 300 ming so'm. 4 xonali 3 metrga 1.5 metrli 75 dan bo'lingan yig'ishtirib taklanadi, 4 million 300 ming so'm narxi. Xo'p, bir xonaligimiz 80 santimetrga uzunasi 1.5, balandligi 1.5. Narxi 1 million so'm, yig'ishtirib taklanmaydi. 5 xonaligimiz 3.75 ga 1.5, 75 dan bo'lingan yig'ishtirib taklanadi, narxi 5 million 300 ming so'm. 2 xonalik 1.5 ga 1.5, 75 dan bo'lingan 2 million 300 ming so'm. Xo'p, 2 xonali 1 metrdan bo'lingan 2 ga 1.5. O'rtasida bitta to'sig'i bor, narxi 2 million 800 ming so'm. Xo'p, plastmassali variantimiz 4 million 900 ming so'm, 2.48 ga 1.5, 1.25 dan bo'lingan почти. O'rtasida bitta to'sig'i bor. Bu ham 3 xonaligimiz 3 million 300 ming so'm. Xo'p, bularimiz 2 million so'mlik variantda ulaq qo'yxona, yig'ishtirib taklanmaydi. To'q katayimiz 1.90 ga 1.10 yig'ishtirib taklanadi. Narxi 3 million 100 ming so'm. Xo'p, bu tovuq katayimiz uzunasiga 3 metr, tuxumni qo'ygan bilan 3.30 bo'ladi. Balandligi 1.5, eniga 1.80 yig'ishtirib taklanadi. Ballonlari bor, narxi 6 million 200 ming so'm. Bunimiz 1.30 ga 1.20, narxi 2 million 500 ming so'm. Bu ham 3 million 100 ming so'mlik variantda 1.90 ga 1.10. Xo'p, 2 metrga balandligi 1 metr, eniga ham 1 metrli yig'ishtirib taklanadi. Narxi 1 million 800 ming so'm. Xo'p, eng arzonli variantimiz 1 metrga balandligi 1, eniga 1, uzunasi 1.5, narxi 1 million so'm, yig'ishtirib taklanmaydi. Bu variantimiz xuddi shunaqa, u bitta eshigi chekkali, chekkada. 1 million 300 ming so'mdan mana qo'yxonalarimiz 1.40 ga 1.5 uloq. Xashakxonalarimiz 1 million 300 ming so'm, 1 million 800 ming so'm, 1 million 800 ming so'm, 2 million 300 ming so'm. Ustida qalpoqlari ham bor mana, xudo xolasa. Xo'p, 4 ga 180, 5.5 million so'm. Oldida eshigi bo'lsa, bu oxiri splashnoylik hisobiga 5 million 800 ming so'm. 4 ga 1.5imiz narxi 4 million 500 ming so'm. Xuddi 1.40lik tomli varianti 1 million 700 ming so'm. 3 metrli edi tomli varianti 4 million 600 ming so'm. Xo'p, nержавейкali qo'yxonamiz 1.5 1.5 tomligi 6 million so'm. Xo'p, bunimiz 3 metrga 1.5 metrli, narxi 3 million 800 ming so'm, 6 ta qo'yga. Xo'p, 3.5 metrli 4 million 100 ming so'm yig'ishtirib taklanadi. 2.5 ga 1.5 da taxta polligi narxi 3 million 300 ming so'm. 3.60 ga 1.5 ikkita ikkitadan 6 ta qo'yimiz sig'adi. Narxi 4 million 400 ming so'm. Orxideya qo'yxonamiz birinchi yasalgan, yig'ishtirib taklanmaydigan. Buni ham ko'rishlari mumkin. Pol taxtalar terak bo'lgan boshida, keyin sosnaga o'tgan, takomillashib yig'ishtirib taklanadigan bo'lib. Kimga qo'yxona, tovuq katay aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib yasab beramiz, xudo xolasa, zarurlasa.